Buyuk Temuriylar o'sgan yerdir bu. Boshi osmonlarga yetar eldir bu. Qalbida muhabbat, sadoqat, vafo, jasurlik, mardlikda tengsiz sherdir bu. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Gulzoru mevazor etar to'rt yonin, beliga bog'laydi mahkam belbog'in, hosilga to'ldirib poliz bog'ini, halollab topadi har bitta nonin. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Siz deydi, qadrlab qarimi yoshga, mehmonin ardoqlab ko'tarar boshga, topganin sochada yozib dasturxon, to'ydirib jo'natar palov oshga. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Xo'p deydi, yo'q demas ko'nglingiz buzib, so'rang oyni deydi beraman uzib. Sizni o'tkazish uchun topolmaydi joy, kelsangiz osmonda yurasiz suzib. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Ayoli boshida do'ppi, ro'moli, pari paykarlardek husni jamoli, saqlar momolarun urfu odatin, elining, yurtining nomusi, ori. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Har sohada doim ilg'or, birinchi. Maqsadiga yetmaguncha bo'lmaydi tinchi. Ilmu zakovatla kezadi jahon, tadbirkor, sportchi hamda yetakchi. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Raqibdan cho'chimas, tik mag'rur turar. Yuzida Temuriylar aksi ko'rinar. Tushar maydon sari shiddatla shaxtla, andijonliklar keldi deya chaqirar. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Qalbida sevgi bor, yoridir vatan. Yonar jismu tani zo'r muhabbatdan. Topolmaysiz u kabi vatanparvarni, iymonin saqlagay qo'llar yaratgan. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Faxr iftixorla yurar o'g'il, qizi, madh etib yurtini kuylar har biri. Eng go'zal so'zlarni saralab, terib, Andijonim deya yozilar she'ri. Mana shunday bo'lar andijonliklar. Ashunaqa bo'ladi andijonliklar.